Assalomu alaykum, assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari, chorva ishqibozlari, akalar, biz video syomkalarimiz Namangan viloyati, Namangan tumani shu Tepaqo'rg'on qishlog'ida olib boryapmiz. Akalar, hafta kuniga juma 19-iyun kuningiz xayrli va barakatli bo'lsin deb biz videolarimizni boshladik. Xudo xolasa, hurmatli obunachilar, videolarimizni o'tkazmas oxirida ko'ringlar. Xudo xolasa liniyasi bor. Yaxshi ona bola, yaxshi qo'zi qo'chqor, yaxshi urg'o so'raganlar, o'ta go'zallardan chiqadi bugun xudo xolasa. Xudo xolasa bugun biz Sohib akam xonadonida ekanmiz. Sohib aka bunga nechi partiya chiqadi? 3 partiya. 3 partiya chiqadi. Xudo Partiya, xolasa. 2 partiya. 3 partiya, 2 partiya. Birinchi partiyamizga xudo xolasa oq qo'chqorim bor edi, beklar unga zor edi degandan ekan, xudo xolasa aka. O'ta gulidan ekan. Buni endi bir boshdan ma'lumotlarni berib o'tasiz aka. Ha, yoshini qani bir tishimni ochib ko'ringchi. Ajjana, qani. Ek tish, ek tish. Keyin chiqadi. Ek tishga endi chiqib, hurmatli obunachilar, xudo xolasa oq qo'chqorni ham o'ta go'zalidan ham mana uzoqroqdan ham ko'rsatyapmiz, hurmatli aka ukalar. Mana yaxshilab ahamiyat berasiz, xudo xolasa mana oyoqlariga, chot kengliklariga xudo xolasa. Mana dumbasi osilib ketgan dumba emas, xudo xolasa o'ta O'zlarini ko'rsatib tur. Ha, o'ta cho'tka, hurmatli obunachilar. Zo'ridan so'raganlarga. Bu endi Arashan bo'ladimi, Edilboy bo'ladimi bu? Hozir Arashanga afg'on. Gibrid. Birga bir Arashan bu. Birga bir. Birga bir, xudo xolasa. Endi Sohib aka buni bo'y-bastdan o'lchab, quloqlarni o'lchab o'tamiz. Bemalol hamma yo'g'ini сразу mana shu video davomida ma'lumot ko'rsatib Ana o'taylik. Lekin quloq ширина si ham katta, quloq katta ekan. Sohib aka qana birinchi kalso qo'yimchi. Hurmatli obunachilar, mana quloq 20 plus. Hurmatli obunachilar, qo'chqor eplab bo'lmayapti, lekin горбонос o'ta kelgan, kalla katta, quloq tashlashlar yaxshilar ahamiyat berasizlar. Qo'chqorimiz kichkina qo'chqor emas. Mana tushlariga xudo xolasa tuyoqlarim toza stakan tuyoq. Endi bo'yni o'lchaylik Sohib aka buni. O'yna o'ynab turibdi. Сразу video davomida. Qana bo'lsa hammasi. Hammasi ana bo'laversin. Mana hurmatli obunachilar, yerdan bo'yi. Mana shu chiqqan olaver ekansizlar. Hurmatli aka ukalar. Uzunasi. Uzunmasini сразу. Mana hurmatli aka ukalar. Kvadrat aka xudo xolasa. Kvadrat. Zo'ridan so'raganlarga mana Arashan afg'on gibrid qo'chqorimiz ikki tish, bo'yi 94 chiqdi, 90 plyusga olasiz, lekin qo'chqor kichkina qo'chqor emas, o'ta katta, hurmatli obunachilar. Zo'ridan so'raganlarga tavsiya qilamiz. Sog'liq ishlashlari o'ta zo'r. Zo'r. Xudo xolasa, yedi sog'lig'ida umuman muammosi yo'q, hurmatli aka ukalar, quloq tashlashlari ham o'ta kuchli, lekin qo'chqor bo'lakcha. Bu bo'lakchasidan so'raganlar. Sohib aka buni ko'pcha o'zimiz narxida bo'ldi. Buni 2000 dollar deyapti. 2000 dollar доставка ni O'zbekiston bo'ylab lokatsiyani tashlab bersa bo'ldi. Tashlab bersa bo'ldi, qilib beramiz доставка. Mana hurmatli obunachilar, lekin qo'chqor kichkina qo'chqor emas, hurmatli aka ukalar, uzoqroqdan ham olyapmiz. Zo'ridan boqaman deganlarga xudo xolasa hali ertadan keyin bu qo'chqor to'q bo'lmay qoladi. Xudo xolasa. Uchinchi partiyaga o'tamizmi? Ikkinchi partiyaga? Ikkinchi partiyaga. Ikkinchi partiyaga ketdi. Aka ukalar, горбонос ga bittadan layk bosib qolsin, xudo xolasa. Qo'chqorchamiz o'ta bo'lakchasida. Lekin bori kalla горбонос ga bittadan layk bosib olsangiz bo'lmaydi, hurmatli obunachilar. Zo'ridan so'raganlarga qo'chqor, xudo xolasa mana toza, hamma yo'g'i kelgan, oyoqlari. Mana dumba разрез i ham osilib ketmaydigan sortda. Mana hurmatli obunachilar. Hali qo'chqorimiz yem yemagan, charchov hali chiqqani yo'q. Mana kalla горбонос ishqibozlarimga ketadigan kallasiga. Bo'yi 80 plyus, qo'zi endi bitta tish tashlabdi. Qulog'ini o'lchab ko'raylikchi buni ham. Aka ukalar, mana shu chiqqan olaverasizlar. Lekin qo'chqor bo'lakcha tegma. Oq yuz, bolg'a o'lamaydi. Oq yuz, горбонос, ko'zlarini oni ham xudo xohlasa o'ta kelgan. Lekin qo'zi qo'chqor bo'lakcha tegmaydi, hurmatli obunachilar. Quloq tashlab turishlari ham hamma yo'q joyida. Xudo zo'ridan boqaman ekanlar. Buni bo'ynida haligisi ham bor, tumori. Tumori ham bor. Aynan hurmatli obunachilar. Tumorlari, xudo xolasa to'shlari hali yem yemagan, qo'zi qo'chqorcha endi tish yoshi kelib qolibdi. Zo'ridan boqaman deganlarga ham tavsiya qilamiz. Hurmatli obunachilar, boqsangiz zo'ridan boqing, xudo xolasa kelajak yaxshisidan. Mana. Sohib aka buni bo'yi 80 plyus. 80 plyusga beramiz. Bo'ldi, bitta narx ayting bo'ldi. Bungami? Ha. Buni 8,5 berishsin. 8 million 500. Mana, hurmatli obunachi, lekin 8 million 500 ga qo'chqor nima deyapti? Lekin o'zi narxi bilan bo'ldi, xudo xohlasa. Kimga ma'qul bo'lsa, aloqa chiqaverasiz. Доставка ni O'zbekiston bo'ylab qilib beramiz. O'zbekiston bo'ylab qilib berilar ekan, hurmatli obunachilar. Kelib ko'raman degan lokatsiyani tashlab berasiz. Akasini tashlab beramiz kelib ko'raman deganlarga. Ha, lekin qo'chqor garbanos qilmay 5 ketdi. Kimga ma'qul bo'lsa, aloqa chiqaverasiz. Navbat 3-partiyaga. Aka ukalar, 3-partiyamizga ona bolani o'ta go'zalidan toza simjum o'z tilaydigan variant, hurmatli obunachilar. Mana, xudo xohlasa, bir oldi ko'kraklariga ahamiyat berasizlar. Lekin sog'liq bo'lakcha sog'liq, hurmatli obunachilar. Mana, zo'ridan boqaman deganlarga. Sohib aka, buni tishi nechta? Tishini so'z sifati bilan ko'rsatib o'tib ko'taraylik, 6 ta deyapmiz tishini. Ha, 6. 6. Ko'rdingmi mana? 6 8 keyin chiqar ekan. Lekin buni qo'chqorga qo'yilgan, qo'yilmagan. Yo'q. Qo'chqorga qo'yilgani yo'q. Hurmatli obunachilar, mana. Xudo xohlasa, emchagi ham yaxshi, yil nimalari ham yaxshi ekan, hamma kelgan ekan. Lekin bolasi urg'och qo'chqor. Urg'och. Urg'ochi. Bo'yi nechiga beramiz? Bo'yni bir o'lchab beramiz, ko'rsatib beraylikmi? Hadi, ko'rsatib qolaylik. Aka ukalar, mana yerdan bo'yi. Mana. Mana chiqqan. 83. 80. Plyus qolish bo'ladi. Ha, 80 plyus qolaver ekansan. Lekin sog'liq o'ta bo'lakcha sog'liq, hurmatli obunachilar. Mana. Xudo xohlasa, qo'chqor qo'shib olishaveradi. Qo'chqor qo'shib olishaveradi, ha. Ha, qo'chqor qo'shib qo'ymadingiz sani. Yo'q, Yakka yo'q. turibdi. Yakka bu. Ha. Sohib aka, buni oxir partiyamiz aka, buni cho'zmaylik. Bitta narx qo'yaylik, bo'ldi, tamom. Buni Jaloliddin 12 million bo'lsa, доставка ni qilib beramiz. Bo'ladigan narx. Bo'ladigan narx uni 15 million, 14 million yo'q narx. Hurmatli aka ukalar, mana 12 Bo'ladi. million so'mga доставка sini qilib beriladi. Aloqa chiqaverasiz. Lekin yaxshi qo'chqor bo'lsa, bu qo'shib yuborsalar ham доставка qochadi. Boshqa tayyor ham bo'lib qoldi. Ha, tayyor bo'lib qolibdi. Lekin bolani ham o'ta gulidan ekan. Ana bola. Bolasi ham. Bolasi ham o'ta gulidan ekan. Issiqda Kallani deganlarga mana ko'paysin bola. Ko'paysin ekan. Bolasi urg'och ekan, hurmatli obunachi. Bo'yni sirg'alarg'a bor ekan. Bo'ladigan narxi 12 million so'm, доставка ni xudo xohlasa qilib beradilar. Kimga ma'qul bo'lsa, aloqa chiqib qo'yasizlar. Telefon qilgan odam ishni bitirasiz. Xudo xohlasa bitadi telefon odam. Videolarimiz xato kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.